Inson boshiga tushgan tashvishlarga yurtning boshqa bir chetidagi vatandoshi madad qo'lini cho'zishi xayolidek tuyulishi mumkin. Biroq ko'rdikki, shu kungacha o'tkazilgan xayriya aksiyalarida vatandoshlarimiz doimo faol ishtirok etishdi. Muhtoj oilalarni tashlab qo'yishmadi. Yodingizda bo'lsa, bir necha kun muqaddam Damirning xastaligi, ota-onasi esa azobda ekanligi haqida aytib o'tgan edik. Bolakayning onasi mablag' juda zarur ekanligi, tez orada operatsiya qilinishi kerakligi haqida aytib o'tgan edi. Vatandoshlarimizning sa'y-harakatlari bilan oilaga yetarli mablag' yig'ildi. Oilaga katta sinov oldidan dalda bo'lish maqsadida aeroportda ular bilan suhbatlashdik. O'sha kuni уже лентада ko'rdim, kunuz lentasida ko'rib, сразу Agrobank anaqasini kartochkasini ko'rsam, o'sha kuni уже million pul tushdi. Lekin na xursand bo'lishi bilaman, na yig'lashi bilaman. Qanaqadir hayajon ham bor. Уже mana shunchalik mana odamlar yordam berar ekan, shunaqa tez yordam berishiga men hech ishonmadim, lekin to'g'risi. Rahmat mana shunchalik odamlar yordam berishdi, hammalik anaqa o'zini vaqtini ayamay, o'zini pulini ayamay mana shuncha odam pul yubordi bizga, rahmat sizlarga. O'sha kuni lekin juda ham xursand bo'ldim, mana pul kelyapti. Значит, biz xudo xolisi mana operatsiya qilib ketamiz, xudo xolisi bolamizni tuzatamiz, hammasi yaxshi bo'ladi deb уже ishonchim yana ham oshdi, ishonchim. Shu mana odamlar yordam bersiz, значит, demak, bolam ham yaxshi bo'lib ketadi, xudo xolisi. Demak, umid bor. Umid juda ham hozir katta umid bor, chunki aytadiku mana ko'pchilik odam bo'lsa-chi, qanaqadir umidingiz hamchi juda ham o'sib katta bo'lar ekan, o'shancha umidimiz juda ham katta. Xudo xolisi hammasi yaxshi bo'ladi. Birinchi endi bizada hozir analizlarni olishadi, yana takrorlab nima как diagnostikani qilishadi. O'shandan keyin уже operatsiya qilishini решение qilishadi, yoki laparoskopiya qiladi, yoki открытая операция bo'lishi ham mumkin deyishdi. O'shani hozir o'ylashyapti, chunki yuragida ham ozgina xavfli bor. Yuragi chunki operatsiya bo'lgan, o'shaning uchun консилиум yig'ib решать qilishadi. Avvalambor hammaga kattakon rahmat, hammaga kim yordam bergan bo'lsa, hammaga kattakon rahmat. Hammaga mana chin dildan tilagim sizlarga hammaga sog'lik, hamma sog'lik bo'lsin. Hammada oilada tinchlik, totuvlik bo'lsin. Kimki qanaqa niyat qilgan bo'lsa, hamma niyatlari yetishsin. Eng avvalo sog'lik, hamma sog' bo'lsin. Xudo xolisi mana endi og'ir operatsiya hisoblanadi, og'ir operatsiyadan doimiy iloyim bo'lam chiqsin. Shularni sizlardan bitta iltimos qilaman. Duo qilinglar bizani. Mana shunchalik mana yordam berdinglar bizga. Rahmat sizlarga. Shu duoni ham bizdan ayamasinglar. Kattakon rahmat sizlarga deyman. Umuman bizani oilamizni sizlarga kattakon minnatdorchilik. Hammaga kattakon minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat hammaga. Ushbu oila hozirda Rossiya davlatiga yetib bordi va muolajalarni boshladi. Qilgan ehsonlaringiz o'z joyiga yetib kelib, bir jajji bolakayning sog'lom hayotga qaytishiga xizmat qilsin. Solih amallaringiz bardavom bo'lsin.